O'zini hammadan past bilguvchi, so'zlashganda ko'zlar kulguvchi, sadaqani pinhon qilguvchi eski odamlar endi yo'q. Ko'zlardagi mung to'la xitob, kunlik umr katta bir kitob, duo qilsa darhol mustajob, eski odamlar endi yo'q. To'nin mehmonga to'shaguvchi, inson kabi hur yashaguvchi, odam atoga o'xshaguvchi eski odamlar endi yo'q. Hatto bo'riga qo'ymay tuzoq, sog'lar ichra qololganda sog', tushda hamki gunohdan uzoq, eski odamlar endi yo'q. Do'sti uchun bermoq uchun jon, yashagan va topolgan imkon, birovni sotmagan hech qachon, eski odamlar endi yo'q. Holimiz shu ketar kungacha, ish kattardi nochor shungacha, endi siz ham yashang yangicha, eski odamlar.